Mana, hurmatli gruppadoshlar, mana qarashinalik akamizni obyektini mana montajini tugatib topshiryapmiz mana. Boy, довольны misiz? Yaxshi, rahmat sizlarga. Mana. Montaj, pantaj hammasi ichiga 115 ming so'mdan 15 yil garantiya beramiz. Yuvib tozalab ko'rsatish shart emas, uni vodiyliklar ko'rsatib bergan hammaga loy surtib, ya'ni karcher bilan yuvish u foydasi yo'q deb o'ylayman. Mana shoflarini mana ko'ringlar. Идеальный chiqqan. Endi sal-pal devorlarimiz qiyshig'ligini inobatga olmasa, самое главное хозяин ga yoqdi. Boshqa birovlar bilan ishimiz yo'q. Kafolat 15 yil. Kimda kim заказ beraman desa, пожалуйста, beraversin. Aya. Chiroyli. Kamchilik bormi, boy? Yo'q. Hammasi juda ajoyib. Идеально. Travetringni hisoblatganingizga nechi pul devdi? Почти bir 10 million. Почти bir 10 million pul bo'ladi deb bu kishi bizga murojaat qiluvdi. Mana biz chiqarib berdik bu обой fasoni. Mana kimda kim заказ bersa, buni xohlagan fasoniga, xohlagan turiga chiqarib beramiz.